Arenda uchun man asal variant topib qo'ydim. Olsangiz, смело oyiga 600 dollar kelib turadi. Narxi 69 500 so'ramiz, sunnatiga ozgina o'tib berib yuboramiz. Full ikki xona uyimiz. Kvadraturasi 33 kvadrat tashkil qiladi. Kirganimizda bu yoqda qarang, как zalimiz bo'ladi. Mana bu yoqda oynali eshiklarimiz ham bor. Va bu yoqda oshxonamiz ham joylashgan. Oshxonada ikkitalik o'tiradigan stol qilingan. Bu yoqda esa oshxonamiz joylashgan. Холодильник, hamma narsa bor, konditsionerdan tortib bor. Bu yoqda спальня ham joylab qo'yganmiz. Спальня ko'rishingiz mumkin. Kishilik karavatlari bor, o'zini tayyor. Hammom tualeti alohida qilingan. 69 500 ga full упаковка ga olsangiz, tayyor 600 dollarga arenda qo'yib beramiz o'zimiz mana. Alohida hammom tualeti, do'stlar. Mana bu yoqda tualetimiz, санузел joylashgan, vanna. Bu yoqda esa tualetimiz joylashgan, do'stlar. Shoshilamiz, срочно telefon qilaverasiz, сразу baraka qilib beramiz. Narxi, lokatsiyasi zo'r, bu yog'imiz madaniyat va san'at instituti shuni to'g'rima to'g'risida joylashgan. Shoshilamiz. Bosib boramiz.